Maquette au ancha-muncha katta bo'ladigan. Ammo lekin qoyil. Agar shuncha tushadigan bo'lsa. Assalomu alaykum hammaga. Hozir Yunusobodda biz bu yangi shahar ko'chasi ekan. Bu IT park. Manzara turar joy majmuasi ekan. Bu tomondan ajoyib inshootlar ishlayotgan binolar. Buni ko'rsatib o'taman. Yangi shahar ko'chasi aytaman. Bino nima ekan? Mana orqa tomonda adashmasam turar joy bo'lsa, bu tomoni savdo markazi bo'ladimi, bilmayman. Hozir ko'cha tomonga oyna qo'ymagani yo'q, tepalariga ko'zimga g'alati ko'rinyapti. Yetgandan keyin balki chiroyli chiqar, ko'ramiz, endi bitganda bilamiz. Orqasida. O'zgacha g'alati, o'zgacha chiqadi. Tarafdan qurilish bo'lyapti. Hozir ko'rsataman. Ancha katta qurilish bo'lyapti ekan bu yerda. China State Construction. Xitoylar biroz chekildi. O'zi hamma joyi Xitoycha yozishyapti, ariqlarda ham. Hike Tower mı? Şunaqa edi nomi. Turar joy majmuasi shunaqa adashmasam. Narigi tarafida ko'rdim. Bu qanaqa nima ekan? Yozishmabdi buni. Bu haqida bilmayman nima ekan bu, turar ofismi yo turar joy majmuasimi. Bannera yapıştırışmaktı.
Bu Yunusabad Business City ekan. Yunusabad Business City. Taraflarga ancha rasul tushsa kerak. Boshqa inshoot qiladi, mana qurilish bo'ladi. Yunusobod Business City loyihasi TSX Investment xorijiy korxonasi tomonidan amalga oshirilyapti. Kamera cho'tka olmaydi. Telefondaman. High Town City ekan. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilib so'raveradi nomerlari. Nomeri qayerda bor ekan mana. Nomeri yo'q. Mana bu kvartira nimalar bo'lsa kerak. Turlari